Salom do'stlar, sizlar bilan IT Vanus kanali. Bugun biz sizlar bilan Windows ga kirish darslari to'plamimizni 8-inchi, ya'ni Windows ga driverlarni o'rnatish bo'limi bilan gaplashamiz. Demak, Windows ga driverlarni o'rnatish bo'limida birinchi o'rinda biz Windows ga driverni internetdan yuklab olishimiz kerak. Agar flashkada bo'lsa, flashkadan ham yuklab olsak bo'ladi. Men internetni yuklashni ko'rsataman. Demak, Google Glass Lab'da Sam Driver Tasix deb poisk berasizlar. Mana bu yerda chiqibdi. Ko'p, hozir menda chiqqani mana bu bo'ldi. samlab.vs saytidan yuklab olishingiz mumkin. Demak, hajmi 22 GB. Sam Driver'da hajmi kattaroq bo'ladi, sababi ko'p narsa ichida joylashgan bo'ladi. Demak, men mana bu Sam Driver'de fayllar. Demek mana bu mana bunu size basama 64'lü ye basama zapustik. Demek bu programı hakkında yapra diyen bulsam Windows orna gendenken kompüterge Sam Driver orna atış gerek. Sababı hazır. Ekranı sözle olayım. Sababı kompüterin kurulmalarını sisteme düşünmesek mümkün. Aynen şunun için driver'de, Sam driver'de hem diğerli cüde köp kurulmalar için driverlar mavjud. Sam driverda bu hammasi jamlangan. Demak, ishga tushirganimizda bizga kerakli bo'ladigan driverlarni, dasturlarni, dasturning Sam driverning o'zi tanlab bizga topib beradi. Agar sizda Wi-Fi ishlamasa yoki setizdagi ishlamasa, setiz ishlamasa yoki Bluetooth bo'lib Bluetooth ishlamasa, shunga o'xshagan yoki Mishka klaviatura shunga o'xshagan birorta bir qurilmasi ishlamasa, demak sizda driver muammosi mavjud. İlacı bu arada sistemi oynatıldı mı? Birinci oyunda kompüterge driver basış gerek. Sam driver yok ki driver pek anakaları bor, dasturları bor. Demek ben Sam driver dasturdan faydalarını yapmam. Demek Sam driver'ını açtım. Demek ki bir neçte dasturlarını abdalini için verdi. Fakat dasturlarını abdalini versiyası bor ekan dedi. Sizde oynatış yok ki abdalini yok ki bulmasam oynatış bo'limi bo'lishi mumkin. Menda hammasi o'rnatilgan, faqat abnaliniy uchun. Demak, qaysini o'rnatmoqchi bo'lsa, o'shini belgilaysiz. Yoki bo'lmasam, hammasini qilishingiz mumkin. Hammasini tanlash uchun Delete Все va Установить tugmasini bosasiz. Bitta-bitta hammasini ustunga qilishni boshlaydi. Va oxirida hammasini ustunga qilib bo'lgandan keyin siz kompyuterga perezagruzka berishingiz kerak. Demek ana undan keyin siz kompyuterga qo'shimcha dasturlarni o'rnatishni boshlasangiz bo'ladi. Bu Sam driverlar muhim narsalar. Agar driverni o'rnatmasangiz, kompyuterda birorta bir dastur ishlamasligi mumkin. Demak, tushunarlimi? Demak, driverni ishga tushirdim. O'zi menga kerakli bo'ladigan dasturlarni driverlarni qidirib topdi va Delete Все tugmasini bosdim va Установить'ni bosdim. Ustanovet qilish jarayoni yakunlangandan keyin siz kompyuteringizga bitta perezagruzka, ya'ni o'chirib yoqishingiz kerak. Demak, menda bu narsa qilinib bo'lgan. Sababi bu operatsion tizim virtual ravishda ishlayotganligi sababli bu operatsion tizimga driverning sozlashni keragi yo'q. Bunga qo'shimcha yana mana bu driverslar bo'ladi, driverlar. Bu yerda logslar va toolslar degan bo'lim bor. Dasturlar, temalar. Bundan keyin yana aytganim driver pack. Driver ham bor. Bu ham xolsam driverdan sal boshqacharoq yoki bundan foydalansangiz bo'ladi. Bunda qo'shimchasiga dasturlar ham mavjud.
antivirus bo'limi, brauzerlar, filezlar, kibomsan boshqa bir dasturlardan foydalanib o'rnatishingiz mumkin. Buni ham ishga tushirib sotib ko'raman. Demak, 2 marta bosaman. Demak, oldin aytib o'tgandek, kompyuterni yangi Windows o'rnatganingizdan keyin bunga driverlarni o'rnatishingiz kerak. Ya'ni Windows'da demek yangi versiyasi bor deyapti, biz adminlarni bosamiz. Demek Windows'da qaysidir qurilmasi bilan Windows'da o'zini driverlaridagi sozlamalar to'g'ri kelmasligi mumkin. Demek qidirish jarayoni boshlandi. Hozir ekranni o'zini sozlab olaylik. Проверки клеапты. Хата яптык кем дур. Demak. Bitta driver va 15 ta dastur topdi. Bu driver pakni farqli tomoni bunda qo'shimchasiga dasturlar ham bor. Demak, sizga tavsiya qilyapti mana bu dasturlarni o'rnatishdi. Demak, driver bo'lak obnovit uchun deyapti. Obnovit tugmasini bosasiz va driver obnovit qilinadi. Programmalarni o'rnatish tavsiya qilmayman. Siz shunchaki bularni etap-etap o'zingiz o'rnatib chiqqaningiz yaxshiroq. Bu shart emas. Demak, obnovit qilsa va undan shunda oxiridan keyin demak o'chirib yoqish kerak. Menimcha bu bo'lim Windows driverlarni o'rnatish bo'limi sizga tushunarli. Hammaga rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha.